bazen shunaqa joy kerak bo'ladi ishlatayotgan videomizda. Orasida screenshot qilib, keyingisi muzlagan kadrga o'xshab turishi kerak bo'ladi. Buning uchun kadrimizni anaqa screenshot qilib, sahrend qilib, formatini tanlab import into project qilib o'tirishimiz kerak. Bu ancha uzoqroq yo'l. Bu uchun mana buni tanlaymiz, videomizni bosamiz va mana add frame hold qilsak, mana videomiz chap tarafi video bo'yicha qoldi. O'ng tarafini o'zi mana o'zi avtomatikki screenshot qilib bitta ragona rasm qilib muzlatib berdi kadrimiz mana. Bu ham ixtiyorchi cho'ssak bo'ladi. Rasmga o'xshab. Kadr ulangan joydagi montaj. Xo'sh, bu nima degani? Klaviaturadan Shift T ni bosamiz va birinchi kadrimizni tugashi mana, ikkinchi kadrimizni boshlanishini ko'rib turamiz. Buni quyidagicha bunaqa regrovka qilsak bo'ladi. Xolasi mana. Kadrimizni orqaga qaytarib, kerakmas joyini kesamiz yoki aksincha kadr qo'shamiz bunga mana. Timeline dan e'tibor bersak, kadr qo'shilyapti mana. Tugashiga qo'shyapmiz. Yoki tugashini kamaytiramiz. Bunda ham keyingi kadr boshlanishini cho'zsak bo'ladi yoki aksincha undan oldinroq joyi kerak degan bo'lsa, bunda sursak bo'ladi. Ko'rsatayotganimdek, bundan oldingi live hacklarda, ya'ni Ctrl T bilan bosib videoni birinchi videoni tugashini, ikkinchi videoni boshlanishini o'zgartiradigan narsa mana. Bu yerda bevosita ko'rib turgan holda birinchi videoni tugashi, ikkinchi videoni boshlanishini o'zgartiramiz mana. Shunchaki ikkita videoni orasiga kelib mana. Chapga o'ngga sursak, ba'zan shunaqa payt bo'ladi, Premiere Pro ni o'zida emas, balki After Effects ga yoki ovozni Adobe Audition ga o'tkazib, obrotga qaytib Premiere Pro ga olib kelishimiz mumkin bo'lgan vaziyatlar bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa paytda har ehtimolga qarshi, misol uchun ikkita mana shu videoni After Effects ga o'tkazmoqchi bo'lsa, unaqa o'ng telefonni bosib Replace with After Effects qilsangiz, After Effects ga ochib bizani videoni After Effects'ga o'tkazib yuboradi. After Effects'da qanaqa o'zgarish bo'lsa, Premiere'da ham xuddi shunaqa bo'ladi. Yoki yani Audition'ga o'tkazsak, ovozimizni yoda to'g'ila olsak bo'ladi. Lekin ba'zan shunaqa holat bo'ladi, orada qanaqadir ashibki bo'ladi yoki nimadir bo'lib, orada videoyimiz umuman Premiere ko'rmay qo'yadi. Shuning uchun har ehtimolga qarshi bundan kopiya olib qo'yish kerak bo'ladi videoyimizdan yoki shu ovozimizdan. Alt bosamiz buni. Yoki ovozdan misol uchun kopiya olib qo'yamiz. Mana buni har ehtimolga qarshi kopiya olib qo'yamiz va mishkani o'ng tarafini bosib enable qilsak, mana bu har doim shu yerda turaveradi, faqat ko'rinmaydi. Bizga kerak bo'lgan paytda yana enable qilsak, yana qaytib ko'rinadi va ishlataveramiz. Mabodo shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, ehtimolga qarshi kopiya olib qo'yish. Ba'zan ko'p ishlatadigan har xil video effektlarimiz uchun har safar uni takrorlab, powtor nastroykalarni to'g'ilab o'tirmaslik uchun uni preset qilib sahrend qilib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni har doim olib ishlatib qiladigan tayyor shablon sifatida. Buni qanaqa qilinadi? Xo'sh, mana Gaussian blur videoga tashlaymiz. Misol uchun boshida 100 bo'lsin. Xo'p, mana kruchok qo'yib mask botlariga kelganda tiniqlashadigan bo'lsa o'ng tarafini bosib avtobezer qilib qo'yamiz, ya'ni plavniro. Mana shunaqa xiralashib keyin tiniqlashadigan effekt bo'ladigan bo'lsa, uni preset qilib sahrend qilib qo'yamiz. Mana mishkani o'ng tarafini bosamiz, save preset, Gaussian blur preset nomiga opisaniyaga bitta kommentariya o'zingiz uchun qulay bo'lish uchun nima qanaqa effektligini bilish uchun. Xo'p. Xanaroq videodan tiniq. Videoga o'tish deb qo'ysak. Okay. Buni tepaga chiqamiz, uni presetdan ochamiz. Gaussian blur preset. Pastda opsiyaga ham yozibdi, ana xiroroq videodan tiniq videoga o'tish. Misol mana keyingi videoga shuni tashlasa, keyingi video ham xuddi shunaqa boshlanadi mana. Xira video tiniqlash. Premiere Pro ni yana shunaqa funksiyasi bor. Sizlar ishlayotgan effekt nima qilgan har bitta qadamingizni eslab qoladi. Bu mana history turadi. History ya'ni
Mana oxirgisi effekt qo'shganimiz yoki uni oldingisini parametr o'zgartirganimiz, nimandir o'chirganimiz, mana unlink yana transitionlar yoki mana boshidagi holat qaytib qolish yoki mana oxirgisiga yana qaytib olib kelib qo'yamiz. Xo'sh, e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda mana yozib qo'yibdi 32 ta qadamni shagga eslab qoladi. Buni oshirsa ham bo'ladi, ha, oshirsa ham bo'ladi. Settings kiramiz, mana shagga xolasanglar 70 ta yozib qo'yinglar yoki xolasanglar 80 ta. O'zingizlarga eng qulay. Agar ko'p xato qiladigan bo'lsangiz, orqaga qaytib ishlashga qulay bo'lgan funksiyasi. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8 ta modul. Effektlardan tortib, toki uni eksport qilishga qadar 131 ta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.